Xullas, men artık bunda yaşamayman. Bo'ldi, hammasiga nuqta qo'yamiz. Mana bu ajrim qog'oziga qo'l qo'ysang bo'ldi. Bir-birimizdan qutulardik. Ajrashib qo'ymayaptimi? Yana boshladingmi? Ha, yana boshladim. Men bu arizaga hech qachon qo'l qo'ymayman, tushundingizmi? Hech qachon qo'l qo'ymayman. Yomg'irni yaxshi ko'raman. Yomg'irda ko'z yoshlaring bilinmaydi. Seni kimdir xafa qildimi? Ketamizmi? Ha, ketdik. Yura qol. Yomg'ir yog'ib yuzlarimni silar edi. Sevar edim yor sevgimni bilar edi. Xayrlashmay bir so'z demay ketar edi. Ayt sevgilim va'dalaring qayda qoldi. To'kildi ko'nglar, yuragimni aylanar. Qani endi va'dalar, bevafogilim. Yana yangi yolg'onlar. Yuragimda gumonlar, bo'larsan sen armonlar, bevafoginim. Yomg'irlarda ko'rinmasin ko'zyoshlar, ko'zyoshlar. Muhabbatdan egilmasin bu boshlar, bu boshlar. Ko'ngil berib ishonganing dilg'ashlar, dilg'ashlar. Manzili yo'q bu yo'llar qayga boshlar? Sarsam yurak Baxtga yetmoqlik uchun neler kerak, neler kerak. Ko'nglingni g'ashlab bormoqda ishq, dildagi nafrat bo'ldimi ishq. Sen menda, men sendan yuz o'girgan kun, nahot endi kulgu bo'ldimi ishq. Yomg'irlarda ko'rinmasin ko'zyoshlar, ko'zyoshlar. Muhabbatdan egilmasin bu boshlar, bu boshlar. Ko'ngil berib ishonganing dilg'ashlar, dilg'ashlar. Manzili yo'q bu yo'llar qayga boshlar? Alo. Salom. Men Zarina Mahmudovaning o'qituvchisi bo'laman. Assalomu alaykum. Qizingizdagi o'zgarishlar meni xavotirga solyapti. Tushunmadim. Tasvirlarni Telegramdan jo'nataman. To'kildi ko'nglar, yuragimni allalar. Qani endi va'dalar? Bevafoginim. Yana yangi yolg'onlar, yuragimda gumonlar. Bo'larsan sen armonlar, bevafoginim. Yonida men borman. Hammasidan charchab ketdim. Hammasi yaxshi bo'ladi, Zari.
Yığlama. Yağmurlar da görünmesin, muhabbetten yığılmasın. Köngül berip işangenin dilgaşlar, dilgaşlar. Manzili yok bu yollar kayga başlar. Yağmurlar da görünmesin, gözyaşlar, gözyaşlar. Muhabbetten yığılmasın bu başlar, bu başlar. Köngül berip işangenin dilgaşlar, dilgaşlar. Manzili yok bu yollar kayga başlar. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Biz esa sendan ham ko'proq yaxshi ko'ramiz, qizim. Mana, men senga yana to'g'ri olib keldim. Ko'proq sot. Tinchlikmi? Jinoyat qidiruv bo'limi. Sotdingmi? Siz qanchadan qancha yosh bolalarning umriga zomin bo'ldingiz. Ana endi qonun oldida javob berasiz. Olib ketinglar uni. Sotqin! Hali ko'rasan. Yaxshi. Bu yo'lingdan qaytdi.